Otarbek Jo'raboyev jahon chempioni. Kurashchilar, aziz prezidentimizni farzandlar. Mana O'zbekiston Respublikasining Toshkent shahrida poytaxtimizda dzyudo bo'yicha jahon chempionati o'tkazilyapti. Shaxsan 90 kilogram og'irlik vaznida ham yurtimiz, singillarimizni faxri Davlat Bobonov 90 kilogram og'irlik vaznida jahon chempionligini qo'lga kiritib, muhtaram yurtboshimiz oltin medalni Davlat Bobonovning bo'yniga taqdi. Shu bilan biz mana shu millatimiz qahramonini tabriklaymiz. Yana bundan keyin yana qo'shaloq qizlarning mamlakatimizga quvonch juda katta g'alabani qo'lga kiritgan Muzaffar To'raboyevga ham tabriklar. Aziz bolajonlar, bizlar ham xuddi shu chempionlarimiz izidan jahon chempioni bo'lishga va'da beramizmi? Ha! Va'da beramiz. Yana bir bor mamlakatimiz dzyudochilarini, sportchilarini yana bir bor tabriklayman.